Aziz Islom Do'st kanalimiz obunachilar, mana xudo xolisa keyingi zakazlarimizni olib kelib o'rnatdik. Bu yoqda 6 teshik, 2 ta rom qilib olib kelib o'rnatdik. Mana bu yoqda Shahid bola akalarimiz o'rnatyapti. Hop, bu yoqda 2 ta joyga o'rnatdik. Bu yerda, ikki bu tarafga, ikki o'to'g'riga tarafga o'rnatdik. Hozir bular obzorini qilib beraman. Undan like'larni pastga bosishni unutmanglar. Qani ketdik bo'lsa. Mana bu yoqda oqning plastik eshiklarimiz. Ahamiyat berganimizlar bu fasollarimiz. Cho'qqi laminat fasollardan ham bo'ladi. Bu fasollarni oq plastiklarga ham qilib beraveramiz. Kimga qanaqa xizmat bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsanglar qilib beramiz. Nega shularni xolovlik mana qilib berdik. Bu yoqda F eshiklarimiz, yonida derazasi qo'shilgan. Eshigi bilan bu yoqda chiqadi. Bu yoqda ham xuddi shunaqa eshiklarimiz bor. Mana. Mana ikki qanotli eshigimiz bor. Hop, bu yoqqa keladigan bo'lsa, bu yoqqa ikkita eshik, ikkita rom qilib qo'ydik. Ularimiz besframoga bo'lib, eshiklari romlar ikki qanotdan, uch qanotdan bo'lib, uch ko'zli bo'lib, chiroyli holatda qilib tayyorlab berdik mana. Aynalar ham bejiringina, chiroyli aynalar. Zamonlari ham toza original zamonlardan, sora kilit zamonlarimizdan qo'yib berdik. Egasi xohlagan, tanlagan fasollarda, ranglarda chiroyli qilib o'rnatib olib berdik. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol Islom Do'stga aloqaga chiqishingiz mumkin. Aloqaga chiqib, xohlagan fasonlarda, xohlagan ranglarda asilo o'zimiz tayyor qilib kelib o'rnatib beramiz. E'tibor uchun rahmat. Hammaga salomat bo'linglar.